Selamun aleyküm Uzmasir kanalı obunachilari. Uzmasir kanalı için mahsus video Farg'ona viloyati Marg'ilon shahridan ikkita shvedni udari sotiladi. Mollar toza shved 35 tadan sizga beramiz, xudo xolasa. Yetalinchi. Bo'yini ham ko'ringlar, biri 60, biri 65 dan bo'ylari. 35 litrdan 70 litr sutga garantiyasi bilan beramiz, xudo xolasa inshaalloh. Farg'ona viloyati Marg'ilon shahrida dastavkalarni O'zbekiston bo'ylab beramiz. Narxini yopishtirib, yaqin qilib aytamiz, 60 millionga ozgina yo'l qilib beramiz, kelishtirib. Dastavkasini O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz. O'zbekistonni qayta bo'lishdan qat'iy nazar qilib beramiz. Mollarimiz uzoq bir 15 kunda tug'adi, xudo xolasa. Qaytaringmi? Ayaq qo'llari sog'. Hamma yog'ini tanjoni sog', yeb ichishi yuvoshliklari to'rtta yilini but. Mollar bir-biridan go'zal. Ikkinchi tug'ish mollar. Xudo xolasa. Mollar hech qanaqa aybi yo'q. Bir ayb. Bo'ylarini ham kerak bo'lsa o'lchab naqa berilaveradi. Mollar hamma yog'i joyida. Xudo xolasa. Joniga olib kel. Mana mollar bir-biridan go'zal. Ishqvoz qiladigan jonivorlar. Turishini qaraymi. O'zlaring baho beraverasizlar. Mollarni giganti, yaxshi. Farg'onada bitta bular mana. Farg'ona Marg'ilonda bitta jonivorlar. Ishqvozlari bo'lsa sotamiz. 30 milliondan ozginadan yo'l qilib berilar. Ozginadan kelishadigan joylari bor. 70 litr sutga, xudo xolasa. Beraveramiz. Jub sotiladi, xudo xolasa. Turishiga o'zlaring baho beraverasizlar. Yetalinglar shaqqa uni. Ayaq qo'llarini ko'rsin. Chu. Chu janobi. Mashalloh. Allohning bergan mo'jizasi bu ham mana. Bitta. Ishqvozlariga mana. Bunisi vahshim, bunisi undan vahshim. Bir-biridan go'zal narsalar. Jonivorlar, turishini qarang. Ishqvozlari bo'lsa mana. Sotiladi bular. Farg'ona viloyati Marg'ilon shahrida. Ishqvozlari uchun mana shved bitta bo'lsin, zo'rsin deydiganlar. Vohali akalar ishqvozlari bo'lsa mana aloqaga chiqib olasizlar. Issiqlarga chidaydi. Qora tuyoq, istagan tuyoq ikki bo'y ham oyoqlarida aybi yo'q. Yelinlarida aybi yo'q. Mana oyoqlariga, yelinlariga e'tibor beringlar. Hech qanday nuqson yo'q, xudo xolasa bu mollar. O'zi mol bozordan bittada bilib oladi o'zi. Qaysi biri qanaqaligi. Yetalaqa. Juplab yetalaylar. Biri 60, biri 65 dan bo'ylari ham jonivorlar. Uzmaster kanalida faqat zo'rlari mana. Udorlari. Birinchi sortlari. Oyoqlarida ham, yelinlarida ham nuqson yo'q mollar. To'xtatni yashitdi. Damas bilan teng mollar. Bir damas mol deydi-yu. Toting sal oyog'ini to'g'rilang. Jonivorlar turishini qarang. Ishqvozlari shu mana. Ostilari ham, orqalari ham. Xullas, vallohi ayb yo'q. Telefon qilaverasizlar, shoshilinglar, bunaqalari kamdan kam bo'ladi. Davay, yetay, olib kiringlar. Chu. Chu jonivor. Mana.